O'zbekistonning 12 ta viloyatida o'z filiallariga ega bo'lgan Metal Mart kompaniyasi va nihoyat G'ijduvonda ham o'z filialini ochdi. 2001-yildan buyon xalqimizga sifatli va mustahkam nержавейка mahsulotlarini ishlab chiqarib berayotgan Metal Mart kompaniyasi hozirgi kunda respublikada birinchi qo'l hisoblanar ekan. Aka, bu degani O'zbekiston bo'ylab bunaqa narxdan arzoniga topa olmaysiz degani. Metal Mart kompaniyasi nержавейка, ya'ni zanglamaydigan po'latdan 200 dan ortiq mahsulot hamda 500 dan ortiq aksessuarlarni ishlab chiqarar ekan. Aka, bu bajarani siz xarid qilsangiz, sizga usta yoki svarchi kerak bo'lmaydi, chunki ustalar borib o'zlari tekinga qurib beradilar. Undan tashqari 1 yillik servis xizmati ichiga va 10 yillik zanglamaslik garantiyasi ham bor. G'ijduvon Life nomidan kelsangiz, may oyining oxirigacha 10% chegirma sizni kutmoqda. Batafsil ma'lumotlar uchun pastda telefon raqami qoldiramiz. Manzil G'ijduvon dehqon bozoridan Ipodrom bozori kelaverishda, shundoqqina Marhamo mebelli yon tomonda joylashgan Metal Mart nержавейка. Kelaverasizlar.